Chicago'da yashayotganiga 2 hafta bo'lgan Hasna Marza va uning 8 yashar qizi Sama uzra osmon yorishib ketdi. Avval ma bilashna nisma' al-mufarqa'at Mustaqillik kunida mushakbozlik qilishdi, portlash deb o'yladik. Juda shovqin-suron bo'ldi. Qo'rqib uydan chiqmay o'tirdik. Keyin mushakbozlik ekaniga ishonch hosil qilib, qizimga ham derazalarni ochib ko'rsatdim. Biz Suriyada emasmiz endi dedim, dedi Hasna. Suriyadan qochishga 3-chi bor urinishida Hasna va Sama Misrga chiqib keta oldi. Amerikaga kelishlarini bir necha yil kutishdim. Merlina Kano Refugee One nomli nodavlat tashkilotini boshqaradi. Kano ularni tushunadi. O'zi 1980-yillarda Erondan bosh olib ketgan armanlardan edi. Those who are still shell shocked by what has happened to them. You know, mentally, physically. Qochoqlar ruhan, jismonan nihoyatda zaif bo'ladi. Ular darrov yangi muhitga ko'nikib keta olmaydi, deydi Kano. Ana shunday holatlarda Refugee One kabi agentliklar ularning dardiga malham bo'ladi. Yashashga joy, ish topishda yordam beradi va boshqa muammolarni hal qilishda ko'maklashadi. Tashkilot hukumatning madadi va xususiy donorlarning puliga tayanadi. For our own agency, you know, up until April I think we had done about 20 plus families and now we're in the 60s. 60 oilani joyladik, dedi Kano. Oktyabrgacha 150 oilani uyli joyli qilishmoqchi. Okay, 1 minute. Finish with your partner. Hasna Marza ingliz tilidan dars olyapti. Uning turmush o'rtog'i Suriyada urush boshlanishidan oldin vafot etgan. Boshqa oila a'zolari hali ham urush ketayotgan vatanda yashaydi. Ular ham Amerikaga keladigan kunni intizorlik bilan kutyapti. Suriyadagi urushdan qochgan salkam 5 million odam BMTning qochoqlar bo'yicha oliy komissariatida ro'yxatdan o'tdi. 1% dan kami Qo'shma Shtatlarga kelishi kutilyapti. Nasiba Tohir, Washington.